Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Ko'pchilik uyimga, xo'jaligimga ishlatish uchun 7 ot kuchli motoblok olmoqchiman. Yoki bo'lmasa, uka, mani 7 ot kuchli motoblogim bor. Uni orqasiga aravalardan ham bormi? Shuni videosini menga qilib chiqaring degan shu agro servis do'konlariga 7 ot kuchli motoblok orqasida 500 kilo, 1,5 tonna, 1 tonnagacha yuk ko'taradigan aravalarimiz tayyor bo'ldi. Hozir bular qisqacha ma'lumotini hamda narx-navoni tanishtirib o'tib ketaman. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran pastida nomerim bor, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, birinchi bo'lib motoblogimizni tanishtiramiz. Motoblogimiz original TH firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan motoblogi hisoblanadi. Buni original deyishimdan sabab yoqilg'i turlari benzin boki 3 litrli benzin bokiga hamda korobkalarga qo'yib yozilgan hisoblanadi. Motorlari 170 F motor, moydachilar bilan jihozlangan. Korobkalari kattakon 450 talik korobka qilib kelganmiz. O'zi 450 ta korobkalar 9 ot kuchli motoblokka qo'yiladi, lekin biz buni o'zini motorini olib tashlab 9 ot kuchli korobkasini qo'ydirib kelganmiz. Shuning uchun bu sizga juda ham yaxshi va sifatli ishlab bera oladi. Frezada ish qilganingizda, chizelda temir balon, hokazo hamma ishingizni qilaveradi. Shuning uchun korobkani kattakon qildirib kelganmiz. Воздух li filtrlar esa масляный filtr bo'ladi. Масляный filtr qanaqa ishlashini traktorchi ham juda ham yaxshi biladi kerak. Rullari juda ham uzun qilib ishlangan, ko'rishinglar mumkin. Bu rullar uzun qilingan sababi aravada o'tirgan holatingizda ham bemalol yeta olasiz. Boshqarib, o'zingizga moslab ishlatishingiz mumkin. Oldiga ikkitadan, orqaga bittadan suklar mavjud. Hamda bu tomondan tepa pastga qilaverasizlar. Orqasida qishloq xo'jagi bomba, qishloq xo'jagi suv nasos, karch rapatlarni установка qilib berishinglar ham mumkin bo'ladi. Kimga mana shunaqa 7 ot kuchli original motoblok olmoqchi bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Yo'q, endi orqasidagi aravasini tanishtiramiz. Aravamiz 1,5 tonnagacha yuk ko'taradigan arava hisoblanadi. O'tirish, oyoq qo'yish joyi hamma yo'g'i полный лист dan qilingan bo'ladi. Oralarni bekorga ochib qo'ymaganmiz. Bu ichida yuk olib chiqayotganingizda loy yoki suv chiqadigan bo'lsa, tezda o'zi avtomatik to'kilib ketaveradi. Dishlari aylanma universal dishlar hisoblanadi akalar. Xo'p, hamma yo'g'i profildan qilib ishlangan bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Hamma yo'g'i полный profil. Oldingilarda konteyner listida, lekin buni hamma yo'g'i profildan qilingan. Ko'rishinglar mumkin. Chuqurlari juda ham yaxshi chuqurlar. Yuklaringizni solib tashishingiz mumkin bo'ladi. Asosiy joyi ballonlari mashina ballonlaridan qo'yilgan. Qanotlari esa original qanot, ustiga chiqib sakrasangiz ham yoki ursangiz ham uncha-uncha sinib ketmaydi. Chunki buni sababi hamma yo'g'i контачный da сварка qilingan bo'ladi kerak. Xo'p, xohlaganlarga mana shu holatda, xohlaganlarga 500 kilogacha yuk ko'taradigan holatda, xohlaganiga 1 tonnaga yuk ko'taradigan holatda qilib beraveramiz. Manzil Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, agroservis do'koni bo'ladi akalar. Оптом masalani birinchi склад qo'ldan hal qilib olaman ekanmiz. Ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Xohlaganlar yig'ilgan holatda, xohlaganlar yig'dirib olishlari mumkin, xohlaganlar упаковка holatda ham qilib beraveramiz, cheklanmagan miqdorda mavjud. Endi akalar, buni bitta ishlash jarayonini ko'ramiz. U holda videomizni boshladik.